Assalomu alaykum. Akalar, sizlar YouTube'dagi Ahmadjonov kanal tomosha qilyapsizlar. Akalar, bugungi bu 3-chi videomiz, xudo xolasa. Bugun 1 iyul 2024 yil. Agar bizni yaqinda ko'rayotganlar bo'lsa, kanalga podpis ko'p qo'ylar, videoga albatta bir tane klass bosib qo'ylik. Akalar, qo'llab turasizlar, klass bosib. Ma'lumotga kelsak, kapitallar Toshkentda, Shuhrat akaning kapitallari. O'zi Shuhrat tog'a shunaqa Toshkentda Anjon kapitallarni baqadi. Agar bilsanglar. Ota-onasini garantiyasi bilan olgan akalar, o'zi uchirmagan. Chunki uchirmaydi. Osha Anjondan borib olib keladi. Uchirib ko'rib, keyin garantiyasini olib turib, bolalarni uchiradi faqat. Sababi endi yo'qotib qo'ysa qaydan topib keladi. Shu sababdan uchirmaydi, faqat ota-onasini zovut qiladi, bolalarni uchiradi. Lekin bundan oldingi partiyasi borda bitta chiqqandi, uni uchirayotdi, u sotib yubordi uni. Yirik bo'lib yaxshi chiqqan degan unisi, lekin bunisidan qorasi ko'proq edi narigisini sotib yuborgan. Ular ota-onasiga juda ham o'xshab chiqibdi. Bir to'lovda meni tu ustidan tashlasa, vaqti ota-onasiga o'xshab qoladi-da. Bolalarni xudo xolasi uchirsanglar, uchaveradi. Narxi akalar 2 million narx aytilyapti to'ralasiga. Agar ota-onasini o'zini olaman desanglar 1 million 500 ming so'm ekan. Yo'q, ikkala bolasini olaman desanglar 500 ming so'm ekan ikkala bolasi. Bo'ladigani shu narxga beraman shu narxga. Telegram nomerini yozib qo'ydim, o'sha nomerda Telegramni yozib o'rasizlar akalar. Telegramga ham tashlayman. Gruppa ham borda Telegramda Ahmadjon deb o'tinglar obuna o'ylar. O'sha yerga lichkasini yozib qo'yaman, chunki bu yerga lichkasini yoza olmayman-da. Telegramga lichkasini yoza olmayman. Telegram lichkasi premium o'zchilar uraveradi. Sababi nomerini yozib bermaganini ko'p telefon bo'lsa deydi-ku, javob bera olmay qolyapman. Uyda ustu ishlayapti. Shu sababdan shu Telegramda yozilsin, bemalol gaplashib o'raman Telegramdan deyapti. Agar qiziqsanglar, keyin ashlichkasida gaplashib, nomerini berib, uyga borib ko'rib, olib kelaverasizlar akalar. Qizlar hakkalari bor 3ta, 2ta qizlarga, 1ta qizil to'shi bor. Ularni ham sotuvga tashadik. Uni ham bolalar uchiryapti. Ota-onasini uchirmagan, bolalarini uchiryapti. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol aloqa chiqarasizlar. Ko'pchilik podpiska bo'lmasan ko'ryapti-kanda akalar, ashini 68 foiz odam podpiskasiz ko'ryapti. Ashin podpis ko'p qo'yasizlar albatta akalar. Keyingi videolar kuzatib borasizlar. Mana shunaqa qimmat-qimmatlardan tashlayman aka men. Shunaqa biz kanalgacha qimmatroq keladi, lekin xudo xolasa ishonchli narsa olasizlar, borib ko'rib bemalol olsanglar bo'laveradi. Inshaalloh baqib mazza qilasizlar.